Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Aslida bugungi kun Laylo uchun eng og'ir kunlardan biri bo'lishi kerak edi. Lekin negadir u sira ham xafa emasdi. Nodirning uydagilari rozi bo'lmay, o'g'lini Laylodan uzoqlashtirish uchun uzoq yurtlarga ketkazib yuborganliklaridan hattoki xursand ham edi. Biroq noto'g'ri qilmayapmanmikan? Nega qalbim bunchalar sokin? Nega yuragim shodlikdan tez-tez urmoqda? Nega Botir aka bilan bu qadar tez yaqinlashib, do'stlashib qoldim kabi savollar Layloning ich etini kemirardi. Shunday bo'lishiga qaramay, bugun u Botir bilan miriqib sayr qildi. Xiyobonda aylanib, ko'ngilochar o'yinlarning barchasida o'ynadi. Botir uni ajoyib hazilomuz gaplari, askiyalari bilan kuldirib, g'am g'ussasini unutishga ko'maklashib xursand qilgandi. Nodir bilan hech qachon bu darajada yayramagandi. Lekin Layloning qalbida ikki odam tinmay bahslashar. Biri, to'g'ri qilasan. Axir Nodirni sevmasding-ku. Uni aldab yurishdan qutulding va haqiqiy kutgan muhabbatingni uchratding. U bilan albatta baxtli bo'lasan. Desa, ikkinchisi, noto'g'ri qilyapsan. Nodir hamisha seni sevib, qiyin damlaringda yelkadosh bo'lgan. U seni deb uzoq-uzoqlarga surgun bo'ldi. Botir bilan do'stlashishni bas qil. Uning qanaqa bola va niyati nima ekanligini bilmaysan-ku, derdi. Xuddi shu xayollar og'ushida Laylo borar ekan, qanday qilib uyga yetib kelib qolganini ham sezmay qoldi. Eshikka yaqinlashar ekan, ichkaridan qandaydir ishtahani qitiqlovchi shirin hid taralardi. Bu oyjonisining ajoyib taomlaridan biri tayyorlanayotganidan darak berardi. Aslida ham Zeboxon juda pazanda ayol edi. Har xil millat taomlari, shirindan shakar pishiriqlar, tortlar, salatlar tayyorlashni juda yaxshi ko'rar va mohir pazanda oshpazlarday buning uddasidan chiqardi. Bugun ham Maxsunaxon bilan suhbatdan keyin Zeboxon bo'lgan voqealarni o'zicha taxmin qilib, o'zini chalg'itish va qizining kelishiga sevgan pirogi bilan siylab, xursand qilish maqsadida pishir kuydirni boshlab yuborgandi. Eshik qo'ng'irog'i chalinishi bilan Zeboxon, "Laylo, Laylom keldi", deb o'yladi-da, shoshgancha eshik oldiga keldi. Eshik zulfiga qo'lini cho'zdi-yu, chuqur o'yga toldi. Hozir eshikni ochaman-u, Layloginamning g'amgin, yig'layverganidan ko'zlari qizargan, hayotning va ba'zi bir yaxshilik qiluvchilarning beshafqatligi zarbasi ostida qolgan ma'yus chehrasini ko'raman. Xayoliga shu o'ylar kelar ekan, beixtiyor yuragi orqaga tortib ketdi. Chunki sevimli qizalog'ini bu holatda ko'rishga yuragi dosh bermasligi mumkinligini bilardi. Eshik qo'ng'irog'i qayta chalindi. Zeboxon astalik bilan eshikni ochdi-yu, yerdan sekingina qiziga qaradi. Lekin qarshisida turgan qizalog'ining go'zal yuzida u o'ylagan g'amdan ko'ra ko'proq shodlik zohirlanganini ko'rib hayron bo'ldi. "Keldingmi, qizalog'im?" "Keldim." Laylo past ovozda javob berar ekan, onasini mahkam quchib oldi. Chunki onajonisining eshikni ochib, unga qarab turgan mehr va shafqat to'la nigohi xo'rligini keltirib yuborgandi. Quchib olgach esa onasidan taralib turgan mehr iforidan to'yib-to'yib nafas olib yig'lab yubordi. Ona bolaning bu holati 5-10 daqiqa davom etgan bo'lsa-da, ikkovining ham yuraklarini kemirib kelayotgan, anchadan beri ularning ruhiga azob berib, qiynab kelayotgan ichki g'alayondan bir-birlariga suyanib yig'lab, dardlarini bir-birlariga beun aytib, ko'ngillarini yengillashtirayotgan edilar. "Bo'ldi, bo'ldi yolg'izginam, o'zingni qo'lga ol. Sevimli pirogingni tayyorlab qo'ydim. Mazza qilib yeymiz", deya Zeboxon qiziga taskin berib chalg'itmoqchi bo'ldi. Lekin eng yomoni, ayni shu damda sevikli turmush o'rtog'ining yonida yo'qligi, uni sog'inib ko'rgisi kelayotganligi, o'sha yoshlik davrlariday
yagona muhabbati yonida bo'lishini xohlayotganligi sababli o'zi ham juda tasalliga muhtoj edi. Boshiga tushgan ko'rguliklar, qizining boshidan o'tayotgan bu qora kunlarning soyasi, sevimli turmush o'rtog'i Oybek akani xiyonatiga qaramay, avvalgidan ham ko'proq sevib, hali ham uning xayoli, sog'inchi bilan yashayotganligi va hayotning birin-ketin berayotgan shafqatsiz zarbalari yuragini zimdan yeb bitirayotgan edi. Assalomu alaykum Ravshan Sultonovich. Ahvollaringiz yaxshimi? Xormay tolmay ishlab, insonlarga shodlik ulashib yuribsizmi? Rahmat, rahmat uka. Ming bor uzr. Nimagadir sizni tanimayroq turibman. Betakallufligim uchun uzr albatta. Yo'q, Ravshan Sultonovich. Bu tabiiy. Axir ko'rishmaganimizga ham 20 yillar bo'ldi chamasi. Men Oybekman. Sizning bir vaqtlar qadrdon bo'lgan bemorlaringizdan biri. Ayolim Zeboxon bilan sizga murojaat qilib davolangandik. Zeboxon, bu ism Ravshan Sultonovichning qalbida bir umrga muhrlanib qolgan edi. U ayolning turmush o'rtog'iga nisbatan bo'lgan mehr-muhabbati, sadoqat va matonati, ayollarcha fidoyiligi Ravshan Sultonovichning yuragida o'chmas iz qoldirgan edi. Shuncha vaqt o'tsa ham, har safar shunday holatga duch kelganida, albatta bir bora Zeboxonni yodga olib, uning aytgan so'zlari o'z boshiga malomat yog'dirishini bilgan bo'lsa-da, iltijosi ko'z oldida gavdalanar edi. Ha, esladim. Oybekjon, ukaginamay, yillar baribir o'z izini qoldirmay qo'ymas ekanda, ancha ulg'ayibsiz. To'g'ri aytasiz. U paytlar 25 yoshli yigitcha edim-da. Hozir siz esa umuman o'zgarmabsiz. Bir ko'rishda tanidim. Tabriklayman. O'zingizning davolash markazingizni ochibsiz. Ko'rib juda xursand bo'ldim. Rahmat. Asta-asta deganday, o'zingizda nima gaplar? Tinchlikmi? Biz tomonlarga qaysi shamol uchirdi? Keliningiz, dedi-yu, Oybekjon jimib qoldi. Axir qanday qilib Zeboxon bilan emas, boshqa ayol bilan kelganligini aytadi. Gapni nimadan boshlashni bilmay biroz o'ylandi-yu, keyin ichida nima? Men ayb ish qilyapmanmi? Axir o'zi aytgan edi-ku, Zebo bilan genetik jihatdan to'g'ri kelmaysizlar deb. Degan xayol bilan o'zini qo'lga oldi va keliningiz og'ir oyoq edi. Bir tekshirtirib ketay deb kelgandim. Sizni ko'rib qoldim. Hol ahvol so'rab ketay dedim-da. Oybekjonning bu gaplarini eshitib, professor o'sha ko'nglida bir umrga muhrlanib qolgan voqea tafsilotlarini qayta eslashga urinib, nahotki Zeboxon farzand ko'rish uchun xiyonat ko'chasiga kirgan bo'lsa. Yo'q, u ayol bunday qabihlikka qo'l urolmaydi, deb o'yladi-yu, to'xtang, og'ir oyoq dedingizmi? Axir bu bo'lishi mumkin emas. Qudratli Parvardigor, sizlarning o'zaro mehr-muhabbatingiz, vafo va sadoqatingiz, sabr-qanoatingiz uchun taqdirlamoqchi bo'ldim ekan, deya hayajondan xayolida o'tayotgan fikrlarini ovoz chiqarib aytib yuborganini bilmay qoldi. Tushunmadim. Nega axir? Nimaga bunchalik ishonch bilan bo'lishi mumkin emas deyapsiz? Bu bilan nima demoqchisiz? Uzr Oybekjon, biroz sabr qilib turing. Xayollarimni jamlab olay. Ukajon, sizga bir iltimosim bor. Hozir men bilan laboratoriyamga borsangiz, bir ikkita tekshiruvlar o'tkazsak. Axir bu holat biz uchun yana bir kashfiyot. Qanchadan qancha siz kabilarga umid uchquni bo'ladi-ku. Siz kabilarga deydimi? Bu gapi bilan nima demoqchi? Degan o'ylar boshida g'ovlab ketgan Oybekjon, xo'p yuring, tekshirtirsak tekshirtiraveramiz-da. Faqat ko'p qolib ketmaymizmi? Keliningiz, yo'q, 10-15 daqiqa kifoya. Ravshan Sultonovichning 20 daqiqa avval yuz ko'zida turgan cheksiz quvonch va nur qandaydir tushunarsiz qiyofaga almashgan. O'zi esa o'ychan holda, bu mo'jiza, faqat va faqat mo'jiza. Allohning irodasi, tibbiyot bu yerda ojiz, deb
tinmay o'ziga o'zi gapirganday pichirlar edi. Avval boshida hech nimani tushunmay, gangib turgan Oybekjon esa Ravshan Sultonovichdagi bu holatni ko'rib, battar asabiylashgan holda: "Ravshan aka, miyam g'ovlab ketdi. Hech narsani tushunmayapman. Iltimos, tushuntiribroq gapiring", dedi. "Uzr, ukajon, xayol bilan bo'lib, bilsangiz, bir necha daqiqalar avval, nahotki imkoni bor bo'lsa, minglab muhtojlarga yordam bera olsam, sizdagi o'zgarishlarni to'liq o'rganib chiqib, davolash uslubini topgan holda, boshqalarga ham biroz bo'lsa-da umid baxsh eta olsam deb o'ylagandim. Ming afsus, natijalar o'sha-o'sha, hech qanday o'zgarishlarsiz. Bu yerda esa tibbiyot ojiz. Tushunmadim, akajon, nimaga endi sizdagi holat o'sha-o'sha, hech qanday o'zgarishsiz deyapsiz? Bu bilan nima demoqchisiz?" Ravshan Sultonovichdan qalbini tirnab kelayotgan savollarga javob kutar ekan, Oybekjonning yuragi bir narsani sezganday qattiq bezovtalanib ura boshladi. Miyasi g'ovlab, boshi berk ko'chaga kirib qolgandek garang edi. "Ukajon, meni kechiring. Ming bora uzr. Bu xabarni sizga o'sha 20 yil avval aytishim darkor edi. Lekin ayolingiz Ziboxon mendan tahlil natijalarini sizga bildirmay, bu sirni undan boshqa hech kimga oshkor qilmasligimni o'tinib so'ragandi. Men unga bu ish faqat o'ziga yomon bo'lishi, qarindosh urug', tanish bilishlar uning o'zini ayblab, boshiga ko'p malomatlar yog'dirishlari mumkinligi, hali yosh bo'lganligi uchun siz bilan ajrashib, boshqa turmush qursa, farzandli bo'lishi mumkinligini uqtirmoqchi bo'ldim. Lekin ayolingiz sizni shu qadar sevar ekanlarki, siz uchun barcha dashnomlarga dosh bera olishi, sizsiz yashay olmasligi va siz bilan doimo birga bo'lish uchun farzand ko'rmay o'tishga ham rozi ekanligini menga tushuntirdi. Ko'rdingizmi? Allohning karami keng. U ayolingizdan o'z muruvvatini ayamabdi. Yosh sal katta bo'lib qolganligiga qaramay, sadoqati, mehri va albatta sizga nisbatan bo'lgan cheksiz muhabbatiga javoban Xudo sizlarga katta sovg'a ato etibdi. Allohning qudrati oldida hamisha biz ojiz bandalar bosh egamiz. Ravshan Sultonovich Oybekjonning hayotidan bebahra holda Ziboxon bilan unga Alloh muruvvatini, tibbiyotni ojiz qoldirgan, mo'jizaviy tarzda ko'rsatganligidan hayajonlanib, yana qancha gaplar gapirdi. Buni Oybekjon hatto eshitmadi ham, chunki u qotib qolgandi. "Sizni deb, sizni qattiq sevganligi uchun. O, naqadar dahshat!" deb o'yladi-yu, bundan 6 oy avval sodir bo'lgan voqealar girdobiga sho'ng'ib ketdi.